bugungi dasturimizda. Amerikada yashashni ma'qul ko'rayotgan Xitoylar. Filippin Pentagon madadiga muhtoj. AQSh Milliy gvardiyasi Moldova armiyasini charxlamoqda. Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosati va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Xitoy va Qo'shma Shtatlar orasidagi aloqalar, rishtalar hamisha murakkab, lekin oxirgi paytlarda Washington va Pekin yaqindan aloqani, muloqotni yo'lga qo'ya boshlagan. Bu orada esa Xitoydan Amerikaga intilayotganlar har doimgidan ham ko'p. Ular xususan Meksika orqali kirib kelmoqda katta sonda. Xo'sh, xitoyliklarni dunyoning bu tarafiga nima sabablar yetaklamoqda? Xitoydan kelgan muhojirlar AQShda o'zini begona his qilmaydi. Bu yerda Xitoy oziq-ovqatlaridan tortib restoranlarigacha bor. Bu yil AQShda Xitoylik ishchilarning Amerikaga immigratsiya qilishini taqiqlovchi qonun bekor qilinganiga 80 yil to'ldi. Bu qonunni bekor qilish uchun qattiq kurashganlarni qadrlaymiz deydi AQSh savdo vakili Katrin Tay. Hozirda AQSh universitetlari Xitoylik talabalarni o'ziga eng ko'p jalb qilayotgan maskan. AQShning janubiy chegarasida esa yangi migratsiya to'lqini yuz bermoqda. Xitoylik muhojirlar dastlab Ekvadorga uchishadi, keyin Janubiy va Markaziy Amerika orqali AQShning Meksika chegarasiga piyoda, qayiq va avtobusda sayohat qilishadi. Shunday xavfli sayohatni boshdan kechirgan Xunjan oilasi yil boshida Amerika ovozi bilan suhbatlashgan edi. Barcha xitoyliklar Xitoy hukumati juda kuchli va qattiq nazorat qilishini yaxshi biladi, deydi u. 2022-yilda chegarani kesib o'tishlar soni 2000 atrofida edi. Bu yil ular miqdori 24 mingdan oshdi. Xitoyda odamlar juda tushkun, ular imkoniyat yo'qligini ko'rmoqda. Xitoy iqtisodiyoti turg'unlikka uchrayapti. Shuningdek, Xitoy hukumati nazoratidan ularning hayotida cheklovlar ko'pligidan umidsizlik bor, deydi Maryland universiteti professori Madlin Shu. Ko'plab xitoylik muhojirlar mamlakatga siyosiy boshpana so'rab keladi. AQShda osiyoliklar soni ham tez o'sib bormoqda. Bu yerda allaqachon 5 milliondan ortiq xitoylik yashaydi. Ayni paytda mamlakat ichida osiyoliklarga nisbatan nafrat holatlari ko'paygan. Nafratning eng keng tarqalgan turi ta'qib qilish bo'lib, bizga xabar qilinganlarning qariyb 88%ini tashkil qiladi. Bu ko'pincha og'zaki tanadosh nomlardan iborat, deydi nafratga qarshi huquq faoli Manjusha Kulkarni. Florida shtatida bu yil Xitoy va boshqa AQSh dushman sanagan davlatlar fuqarolariga mulk sotib olishni taqiqlovchi hamda shtat universitetlariga Xitoy va boshqa xavotirli davlatlardan pul olish va ular bilan hamkorlik qilishni taqiqlovchi yangi cheklovlar kuchga kirdi. AQSh Xitoy ziddiyati davom etar ekan, xitoylik muhojirlar endi har ikki davlat o'rtasidagi ko'prik sifatida ko'rilmayapti. Xitoylik muhojirlar nafaqat Qo'shma Shtatlarda, balki Xitoyda ham Xitoyga nisbatan vatanparvarlik va millatchilik nuqtai nazaridan juda ko'p bosimlarga duch kelmoqda. Va shuning uchun ular tobora ko'proq qiyin ahvolga tushib qolmoqda, deydi professor Shu. Ammo hamma ham muammoga yo'liqayotgani yo'q. Xitoylik xalqaro talaba Shonjanning aytishicha, amerikaliklar uni yaxshi kutib olgan. Men kollejda orttirgan barcha do'stlarim meni o'zlaridek ko'radi. Ko'plab talabalar Osiyodan, deydi u. Jan kabi talabalar ham, muhojirlar ham AQShda ish va yangi hayot topib, yaxshiroq kelajak qurish umidida. Elizabet Li, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun. Filippin va Qo'shma Shtatlar azaliy harbiy ittifoqchilar. Uzoq davr mobaynida Amerika Filippinda o'z qo'shinlariga ega bo'lgan. Keyinchalik bu bazalar yopilgan, biroq Filippin Manila rasman hamon Pentagondan madad so'rab keladi. Filippin shimolidagi Camilo Osias harbiy dengiz bazasi AQShga topshirilayotgan 4 ta qo'shimcha bazadan biri bo'lib, uning hozirgi ahvoli harbiy faoliyat olib borishga imkon bermaydi. AQSh inshootni yangidan qurib, zarur infratuzilmani tartibga solishi aytilmoqda.
Filipin senatining sobiq prezidenti nomi bilan yuritiluvchi ushbu baza Tayvanga yaqinligi bilan ahamiyatli. Xitoy Tayvanni o'z hududi deb bilarkan, o'ziga qo'shib olish niyatini yashirmaydi. Joriy yilda AQSh va Filipin mudofa bobidagi hamkorlikni kuchaytirishga kelishib oldi. Mahalliy hokim Manuel Mamba uning viloyati harbiy nishonga aylanishidan xavotirda. 10 hours after the attack on Pearl Harbor. Pearl Harborga hujum ketidan 10 soat o'tib, Yaponiya bizga ham hujum qilgan. Chunki bizda AQSh qo'shinlari bor edi. Hozir ham shunday bo'ladi deb o'ylayman, deydi Cagayan viloyati gubernatori. Filippin 1946-yildan beri mustaqil davlat. Ungacha 7,5 mingta oroldan iborat mamlakatni Ispaniya, Yaponiya va AQSh boshqargan. Mahalliy xalq noroziligi sabab 1992-yilda AQSh orolda so'nggi doimiy harbiy bazasidan ayrilgan. 2000-yildan so'ng ikki mamlakat aloqalari tiklandi. Amerika harbiylari Filippinga qatnab turadi. Ikki mamlakat har yili harbiy mashg'ulotlar o'tkazadi. Yangi harbiy kelishuvga ko'ra, hozirgi bazalar doimiy maqomga ega emas. Manila Washingtondan harbiy modernizatsiyani tezlashtirishda yordam olmoqda. We have improved our military, but it's never enough. Armiyamiz salohiyati yaxshilangan, ammo yetarlicha emas. Xitoy bilan hududiy tortishuvlar mavjud ekan, harbiy salohiyatni kuchaytirishda davom etish kerak, deydi Filippin Milliy xavfsizlik kengashi raisining muovini Jonathan Malaya. Xitoy Janubiy Xitoy dengizini o'ziniki deb bilarkan, unda harakatlanayotgan Filippin kemalarini bezovta qilib turadi. Manila AQSh bazalari Xitoyning ekspansionistik maqsadlariga g'ov bo'lishiga umid qilmoqda. The first island chain. Orollarning birinchi zanjiri muhimdir. Tayvan va Filippin orollarning birinchi zanjiri hisoblanadi. Amerikalik harbiylar Filippinga kelib tursa, Xitoyga muammo bo'ladi, deydi Malaya. Pekin kelishuvni keskin tanqid qilmoqda. Filippin suverenitetini buzayotganini da'vo qiladi. It's a kind of propaganda. Bu Xitoy propagandasi. Qilayotgan ishimizni izdan chiqarish uchun kelishuv bizga foyda keltiradi. Shunisi muhim, deydi Filippin qurolli kuchlari so'zlovchisi polkovnik Medel Aguilar. Camilo Osias bazasi atrofida yashovchi aholi uning amerikaliklarga berilishi qanday ahamiyatga ega ekanini, balki Osiyo xavfsizligini ta'minlashda muhim rol o'ynashini hozircha bilmaydi. Bill Gallo, Odil Rozaliyev, Amerika ovozi uchun. Deyarli 2 yil oldin Rossiya Ukrainaga bostirib kirganida eng qattiq xavotirga tushgan davlatlardan biri Moldova bo'lgan. Lekin bugunga kelib uning o'ziga nisbatan ishonchi ancha baland. Chunki qurolli kuchlarini tiklab oldi, xususan Amerika yordamida. Moldova qo'shinlari Sovet davrida 20 gaubitsalarda mashq qilarkan amerikalik harbiylar chetdan kuzatishyapti. Rossiya 2022-yil fevralida Ukrainaga bostirib kirishidan keyin AQSh Yevropaga 10 minglab askar jo'natgan. Ammo serjant Jozef Gonzales ular safida emas. Biz ularga modernizatsiyada, sovuq urush davriga xos tartib qoidalardan qutulishga yordamlashyapmiz. Gonzales AQSh Milliy gvardiyasining hamkorlik dasturi orqali Moldovaga kelgan. Ushbu hamkorlik dasturi sovuq urushidan keyin ittifoqchi davlatlarning qurolli kuchlarga yordam berish uchun tuzilgan. Shunday qilib, Amerikaning qator shtatlari bu mintaqadagi davlatlarga yordam bera boshlagan. Bu dastur hozir butun dunyo bo'ylab tarqalgan. Dastur ish boshlaganiga bu yil 30 yil to'ladi. Har yili unga Pentagon byudjetining qariyb 1% sarflanadi. Amerikaning shtatlari va hududlardagi milliy gvardiyalar 100 mamlakat harbiylari bilan treninglar olib boradi. It's a very important relationship. Bu juda muhim munosabatlar va menimcha unga har qachongidan ham ehtiyoj ortgan. Shimoliy Karolina, Moldova hamkorligi ko'p yillik tarixga ega. 27 yildan beri treninglar o'tkazamiz. O'tgan yillar davomida jabrlanganlarga tibbiy yordam ko'rsatishdan tortib, jang taktikasigacha ko'p yo'nalishlarda mashqlar o'tkazganmiz. Moldova bilan yiliga taxminan 40 marta mashqlar o'tkazamiz. Bu yilgi mashg'ulotlar Moldova harbiy bazalari chegarasidan tashqarida ham o'tkazildi. Bu shaklda birinchi bor, deya qayd etadi harbiy.
harbiy kolonna o'tishini qiziqib kuzatar ekan mahalliy aholi uni telefoniga tasvirga oladi. Moldova, Ruminiya va AQShning 101-chi havo desant diviziyasi askarlari. Hey, contact right! Yaqin atrofdagi shahardan atigi bir necha yuz metr narida. Milliy gvardiya instruktorlari kutilmagan vaziyatlarni ssenariylashtirgan. We just experienced an unknown drone. Ular ustidan noma'lum uchuvchisiz apparat uchib o'tdi. Moldova harbiy kuchlari bunday vaziyatda tezda xavfsiz joy topib yashirinishi kerak. Vazifani ular oldingi mashqlarga qaraganda ustalik bilan bajarishdi. Kechki va kunduzgi mashqlar. Dushman tasarrufidan hududlarni ozod etish jangovar otishmalar bilan yakunlandi. Moldova qurolli kuchlari bosh shtabiga ko'ra har bir mashqning o'z maqsad, muddaosi bor. Yonimizda tajovuzkor urush ketyapti. Tayyorgarlikni oshirishimiz kerak. Ukrainadagi davomiy agressiya Moldova Kreml nishonidagi navbatdagi davlat bo'lishi mumkin degan xavotirlarni kuchaytirgan. Karlabab, Solyaxyoyev, Amerika ovozi. Qo'shma Shtatlarda qurolli hujumlar, ommaviy otishmalar afsuski tez-tez uchrab turadi. Oq uy ularni bartaraf etishni va'da qilgan, lekin bu nihoyatda qiyin va hozirda Biden ma'muriyati shtatlar bilan yaqindan ishlashga, ularga yordamni oshirishga ham so'z bermoqda. Qurol zo'ravonligi arxivi degan tashkilotga ko'ra 2023 yilda AQShda 650 dan ziyod ommaviy otishmalar ro'y bergan. Shundan 7 tasi maktab va universitetlarda. Ammo bu ko'rsatkich qurol zo'ravonligi bilan bog'liq jami hodisalarning atigi 6% ni tashkil etadi. You know, 15-17,000 shootings. Amerika bo'ylab har yili 15-17 mingta otishma ro'y beradi. Ommaviy otishmalarda ishlatiladigan asosiy qurol bu AR-15 avtomati. Lekin Glock to'pponchasi ham ko'p qo'llaniladi, deydi tashkilot rahbari. Dekabr boshida demokrat senatorlar hujumkor qurollarga 2004 yilgacha amal qilgan taqiqni tiklashga urindi. Unsurprisingly, taqiq 2004 yilda o'z kuchini yo'qotganidan keyin tabiiyki, ommaviy otishmalar ko'paydi. Buni o'zgartirishimiz kerak, deydi Chuck Schumer. Respublikachi senator Jon Barroso taklifga qarshi ovoz bergan qonunchilardan biri. Almost every single page of the bill that's in front of us today. Bu loyiha qonunga bo'ysunadigan fuqarolarning huquqlarini cheklaydi. Buning o'rniga asosiy e'tiborni ruhiy salomatlik, maktablar xavfsizligi va amaldagi qonunlar ijrosiga qarataylik, deydi u. 2022 yilda demokrat va respublikachilar birgalashib, xavfsizroq jamoalar to'g'risidagi qonunni qabul qildi. Bu oxirgi 30 yilda ovozdan o'tgan ilk shunday tashabbus. Ammo u qanchalik samarali ekaniga tarafdorlar ham tanqidchilar ham turlicha baho bermoqda. Ayrim kamchiliklar bartaraf etildi, masalan, sudlanganlarga qurol sotishni qiyinlashtirish bo'yicha. Ammo bu yetarli emas. Xaridorlar shaxsini chuqurroq tekshirish, hujumkor qurollarni man etish, qurollarni seyflarda saqlashni majburiy etib belgilash kerak, deydi Nick Wilson. Maktablarni xavfsiz saqlash bo'yicha tavsiya va amaliyotlarni bo'lishish yaxshi tashabbus. Lekin zo'ravon jinoyatchilar qurolni qanday qo'lga kiritishi masalasi chetda qolyapti. Shunchaki huquq buzarlikka moyil bo'lmagan fuqarolar uchun jarayonni qiyinlashtiryapmiz xolos, deydi Amy Swerer. Shtatlarga qurolli zo'ravonlikni kamaytirish uchun qo'shimcha yordam berish tashabbusiga vitse-prezident boshchilik qilmoqda. Ammo tahlilchilar fikricha 2024 yilda ikki partiya bu masalada yangi qadamlar qo'yishini kutmaslik kerak. Bu aksar respublikachilar va demokratlarning bir yoqadan bosh chiqarishini talab qiladi. Saylov yilida va siyosiy bo'linishlar davrida bu amr mahol, deydi Wilson. Boshiber ko'chadamiz, chunki ikki tomon muammo va yechim nimada ekanini har xil tushunadi, deydi Swerer. 1996 yilda Kongress qurol zo'ravonligi bo'yicha tadqiqotlarga byudjetdan mablag' ajratishni taqiqlagan edi. 2019 yilda bu taqiq bekor qilingan va hozirda har yili 25 million dollar ajratilmoqda. Veronika Iglesias, Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun.
Qozog'iston Qo'shma Shtatlarning Markaziy Osiyodagi eng yirik iqtisodiy hamkori. Lekin Vashingtonning Ostonadagi elchisi Daniel Rozenblumning bizga aytishicha, aloqa sirqirra, dialog keng. Bu borada saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda tanishishingiz mumkin. Ko'rsatuvimiz esa davom etadi. Opioidlarga qarshi kurash, Oregon shtati. Amerikada tibbiy mutaxassislar yetishmaydi. Qarib 400 yil oldin ochilgan park. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz. Zig'irin urib turgan Vashingtondan dasturimizni davom ettiramiz. Opioidlarga og'riqni qoldiruvchi kuchli vositalarga bu mamlakatda mukkasidan ketganlar millionlarni tashkil qiladi. Mana shu muammo xususan Oregon shtatida keng tarqalgan va hozir u yerda o'ziga xos bir kurash boshlangan. JB Oregon shtati ko'chalarida kun kechiradi. Muntazam fentanil qabul qiladi. 20 yildirki giyohvandlikka rujuq qo'ygan. Kun qoraysa va ta'mi buzilsa, sifatsiz bo'ladi deydi u. Fentanil epidemiyasi kuchaygan mamlakatda 2020-yil saylovchilar narkotik moddalarni kichik dozada qabul qilganlik uchun jinoiy jazoni bekor qilgan. Maqsad jinoyatchini ozaytirib, sog'lom hayotga qaytuvchilarni ko'paytirish. Qo'lga tushgan shaxs jinoiy jazo emas, jarimaga tortiladi. So'ng muolaja olish imkoniyati taqdim etiladi. Bu chora aslida Portugaliyada 2001-yil qabul qilingan modeldan nusxa. Biroq Oregonda dastur kuchga kirganidan buyon muolaja olgan giyohvandlar soni ko'p emas. Sog'lom hayotga qaytishga qaror qilganlari esa dasturga ajratilgan moliya ozligi uchun uzoq muddat kutishga mahkum. Tara Hurst shu dastur boshqaruvchilaridan. What we've seen is when you don't have the services. Tegishli xizmat, muolaja, infrastruktura va planlar bo'lmasa, muammoni hal qilish mushkul, deydi u. It usually doesn't go well. Uning ta'kidlashicha, dastur muvaffaqiyati odamlar dunyoqarashiga bog'liq. Do you see them as that they're making poor choices or giyohvandlik kasallikmi? Uni uzil-kesil davolab bo'lmasa-da nazoratga olish mumkin. Sog'lom hayotga qaytganlar ko'p, dedi u. Koronavirus pandemiyasi davrida start berilgan bu dastur natijalari turlicha. Odamlar orasida bahs-munozaraga sabab bo'lmoqda. Max Williams, Oregon axloq tuzatish departamentining sobiq rahbari, sobiq qonunchi. Measure 110 was about meeting people. 110-tartib nomi berilgan dastur giyohvandlik domidagi odamlar bilan o'z manzilida yuzma-yuz uchrashishni nazarda tutadi. Afsuski, dastur ularni o'z manzilida qoldirib ketdi. Bunday qilishga men qarshiman, deydi u. Williams kichik dozadagi narkotik uchun jinoiy jazoni tiklash va davolashni majburiy etib belgilash bo'yicha referendum koalitsiyasiga a'zo. The whole idea here is not to ramp up additional. Maqsad jinoiy jazolar sonini ko'paytirish, odamlarning jinoiy o'tmishini uzaytirish, qamoqxona resurslarini suiiste'mol qilish emas. Aksincha, bu murakkab qatlam vakillarining amalda sog'lom hayotga qaytishiga erishish, deydi Williams. Giyohvand David o'zini to'liq tanishtirishni istamadi. Detoksifikatsiya uchun harakat qilgani, Portland klinikalarida bo'sh joy yo'qligi tufayli hushyorlikdagi vaqti og'ir kechayotganini aytadi. Palatalarda bo'sh o'rin yo'q. Shifokorlardan rad javobini olish og'ir botadi, deydi u. 2021-yil o'tkazilgan federal so'rovnoma natijalariga ko'ra, Oregon narkologik markazlar soni eng kam shtat ekani aniqlangan. Statistik ma'lumotlarga ko'ra, shtatda 2020-yildan buyon opioidlar dozasini oshirib yuborish bilan bog'liq o'limlar soni 2 karra oshgan. Dilshod Asadullayev, Amerika ovozi uchun. Amerikadagi eng murakkab, mashaqqatli tizimlardan biri sog'liqni saqlash tizimi. Tibbiy sug'urtangiz bo'lsa ham va u juda qimmat, sizga kerakli mutaxassis topilmasligi mumkin, chunki kadrlar yetishmaydi. Masalan, bolalar salomatligi, ruhiy salomatlik va ichki kasalliklarga kelganda. Kristen Doll Winter Wisconsin shtatining Northwoods shaharchasida orzusidagi hayotni yashamoqda. I am not the cook of the house. All right, have a good day.
Ertalab nonushta tayyorlab farzandlarini maktabga jo'natadi. So'ng 2 yil avval o'zi ochgan Beachwood oilaviy tibbiyot klinikasiga shikoyatlanadi. Men Dr. Quinn ayol shifokor serialini tomosha qilib ulg'ayganman. Bu ayolni qattiq sevganman. Va men albatta aktyor Robin Williams bilan emas, Dr. Patch Adams bilan aloqa o'rnatdim. Uning ishni qanday tashkillashtirishidan, tibbiy xizmatni qanday berishidan ilhomlanganman. Ertalab soat 6:00 dan yarim tungacha ishlagan paytlarim bo'lardi. Bolalarimni o'rniga yotqizsam, yana qancha ishingiz qoldi deb so'rashardi, deydi shifokor Dol Winter. Endi uning oilasiga ham bemorlariga ham vaqti bor. Men Mayo klinikasida ishlaganimda o'z bemorlarimni bilardim, lekin menda 3000 ta bemor bor edi. Bu yerda har bir bemor uchun avvaliga qaraganda 5 baravar ko'proq vaqtim bor, deydi u. Buning moliyaviy badali ham bor. Daromadi 60% ga qisqardi. Lekin bemorlar soni 600 ga yetsa, daromadi yana yaxshilanishiga ishonadi. Hozir bemorlari soni 400 ga yaqin. Klinikadan foydalanish uchun mijozlar har oy $80 a'zolik badalini to'laydi. Bu klinikaga cheksiz tashrif, undan 24 soat foydalanish huquqini beradi. Klinikada o'tkaziladigan rentgen va laboratoriya tekshiruvlariga ham chegirmalar beriladi. The difference is astounding. CMP, a metabolic panel at Mayo, they're going to bill $134. Farqi juda katta. Mayo klinikasida to'liq qon tahlili $134 turadi. Bizda $4.5. Boshqa laboratoriya yoki radiologiya tekshiruvlari ham shunaqa, deydi shifokor. Beachwood klinikasi to'g'ridan-to'g'ri tibbiy yordam modeli asosida ishlaydi. Unda imkon qadar sug'urta kompaniyalari ishtirok etmaydi. AQSh bo'ylab bugun 2000 ga yaqin shunday klinikalar bor. 25 yoshli Russell Bacon kabi bemorlar uchun bu katta ahamiyatga ega. Uning og'ir mashinasozlik operatori sifatidagi ishi sog'liq sug'urtasini bermaydi. Rostdan aytsam, men kasalxonadagi ignalar, shifokorlar, kasallik yoki boshqa narsadan emas, balki aynan narxidan qo'rqardim. Ular sizga qanchaga tushishini aytishmaydi. $100 yoki $1500 bo'lishi mumkin. Oyiga $80 to'lash menga ma'qul. $80 shu darajada g'amxo'rlik olish mumkinligiga aql bovar qilmaydi, deydi u. Tiana Kristensen kabi bemorlarni o'ziga jalb qiladigan narsa bu parvarish darajasi. U tibbiy sug'urtaga ega, ammo klinikaga a'zolik badalini to'lashga rozi bo'ldi. U ikkinchi farzandiga homilador va bu yerda berilayotgan shaxsiy e'tiborni qadrlaydi. Avvalgi sog'liqni saqlash tizimi bizga yoqmagan deya olmayman. Ular ajoyib ish qilgan, yaxshi shifokorlar bor edi. Shunchaki tizim juda katta va siz e'tiborsiz qolishingiz mumkin, deydi Kristensen. Bu ish tartibi bemor va shifokorga ko'proq qoniqish olib kelishi mumkin, ammo bu kabi kichik klinikalar allaqachon toliqqan tizimga qo'shimcha yuk bo'lishi mumkin. Tibbiy yordam ko'rsatishdagi asosiy muammolardan biri bu birlamchi tibbiy yordam mutaxassislarining yetishmasligi. Shifokorlarning katta qismini tashkil etuvchi avlod nafaqaga chiqmoqda, deydi tadqiqotchi Robert Berenson. O'zi ham nafaqadagi shifokor bo'lgan Berenson hozir shaharsozlik institutida ishlayapti. Uning aytishicha, birlamchi tibbiy yordamni tanlayotgan tibbiyot bitiruvchilari soni kamayib bormoqda. Men bu masalani xususiy tibbiy sug'urtachilar bilan gaplashib, nega birlamchi tibbiy yordam shifokorlariga oylikni oshirmayapsizlar? Axir bu uzoq muddatda o'z samarasini beradi, desam, ularning asosiy javobi shu: biz uzoq muddatni hisobga olmaymiz. Xullas, Kongress bu masalaga aralashishi kerak, lekin unday emas. Bu saylovlarni moliyalashtirish va mening tishim o'tmaydigan boshqa masalalar bilan bog'liq, deydi Berenson. Amerikada birlamchi tibbiy yordam ko'rsatuvchi shifokorlarning 3dan 2 qismi katta tibbiyot tashkilotlariga tegishli. Bu tashkilotlarning aksariyatiga esa sug'urtachilar va hatto xususiy sarmoyadorlar egalik qiladi. Ko'plab ma'nan jarohatlangan shifokorlar bor. Ular har kuni nimaga ishonishlari va qanday yordam berishni xohlashlari o'rtasida ziddiyat bilan yashaydi. Ular o'zlarini qandaydir darajada tuzoqqa tushib qolgandek his qiladi va hozirgi tizimga qarshi va ular yashab qolishlari uchun shunchaki qoidalarga rioya qilishlari kerak, deydi Dr. Dol Winter. Muntazam kengayib borayotgan yirik sog'liqni saqlash tashkilotlari orasida Dol Winter an'anaviy tarzda kichik va mustaqil klinikada tibbiyot bilan shug'ullanish imkoniyatiga ega bo'lganidan xursandligini aytadi.
Behzod Muhammadi, Amerika ovozi uchun. Biz hozir turgan park Vashingtondagi markaziy xiyobonlardan biri. Oldinlari keksa daraxtlar bilan to'la edi, lekin ularning ildizlari kanalizatsiyaga xalal bermoqda deb olib tashlandi va hozir mana shunday ochiq ko'rinishda. Lekin Amerikadagi eng qadimiy istirohat bog'i Boston shahrida 400 yil oldin ochilgan. AQShning mashhur shaharlaridan birining markazida mamlakatning birinchi jamoat parki Boston Common joylashgan. Unga 1634-yilda asos solingan. Odamlar dam oladigan sokin joy. Eng qadimiy park. Bu yerda bayramlarni nishonlaymiz. Norozilik bildirish uchun kelamiz. Festival va tadbirlar o'tkaziladi. Yozda Shakespeare asarlarini tomosha qilamiz, deydi Liz Visa. Kolonistlar 20 gektarlik bu joyni ochiq, yashil maydon sifatida saqlab qolish uchun sotib olgan. U zamonlarda orqa hovli, old hovli bo'lmagan. Bu joy barcha foydalanishi uchun hammaga tegishli joy bo'lgan, deydi Visa. O'z vaqtida bu maydonda sigirlar o'tlagan, ingliz askarlari chodirlar qurgan va jinoyatchilar dorga osilgan. Prezidentlar George Washington va John Adams ham bu yerda vaqt o'tkazgan. 1830-yilda sigirlarni o'tlatish taqiqlandi. Bugun odamlar parkka faqat itlarni olib kelishadi. Jim Brining yillar davomida bu parkda o'nlab norozilik namoyishlariga guvoh bo'lgan. O'rganib ketganmiz bunga. Norozilik bildirish bu mamlakatdagi imkoniyatlarning bir qismi. Protestlar uchun jamoat joylaridan foydalanamiz, deydi u. Bog'dagi hovuz yozda bolalar bilan gavjum, qishda konkida uchish maydonchasi ochiladi. Park chorrahada joylashgani uchun har kuni 40 mingga yaqin odam bu yerdan o'tadi. Yiliga o'rtacha 7 million kishi. Bu park Bostonning ajralmas qismi. Odamlar shunchaki bu yerga kelib dam olishadi. Menga quchoq deb nomlangan skulptura juda yoqadi, deydi bu bostonlik. Haykal fuqaro huquqlari kuychisi Martin Luther King va uning rafiqasi Coretta Kingga bag'ishlangan. Undan sal narida bronza haykallardan iborat Brewer favorasi. Parkdagi yana bir skulptura AQSh fuqarolik urushida Janub armiyasiga qarshi jang qilgan qora tanlilarni sharaflaydi. Ayrim yodgorliklar sekin-asta restavratsiya qilinib, yangilanmoqda. Tarix faqat oq tanlilar yoki erkaklar qilgan ishlardan iborat emas. Haykallarda ko'pincha erkaklarni ko'rasiz, deydi Visa. Massachusetts shtati nomini shu hududda yashagan Massachusetts qabilasidan olgan. Bu zaminda odamlar 12 ming yildan beri yashab kelgan. Tub joy amerikaliklar hamon jamoat ishlarida faol ishtirok etadi, deydi Visa. U va boshqa faollar bu joyning ilk aholisi sharafiga qanday yodgorlik o'rnatishni qabilalar bilan muhokama qilmoqda. Yangi skulptura AQSh mustaqilligining 250 yilligida o'rnatilishi mumkin. Dora Makvar, Shohruh Hamro, Amerika ovoz uchun. Bugungi ko'rsatuvimiz mana shulardan iborat edi. Bilasiz, biz kundalik yangiliklarni, xususan Markaziy Osiyodagi muhim o'zgarishlarni saytimizda va ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoritib boramiz. Siz bilan xayrlashar ekanman. O'zingizga va oilangizga sihat-salomatlik, tinchlik, xotirjamlik va xushxabarlar tilab qolaman. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.